Ertangi to'ygami? Assalomu alaykum hammaga. Bugun 10 fevral 2026 yil. Xudo xohlasa shumolni oldik. 45 million so'm pul oldi bu. Ertanga so'yiladi. Mol ko'kitni boylab ketingmi? Molning zo'ri kachok mol jiyan var. Jiyan var. Baqqanga rahmat buni. Molning zo'ri xudo xohlasa bo'yinni qara jiyan var. Xudo xohlasa akalar ukalar shu mol ertanga so'yiladi Maqsad qassobning go'sht do'konida. Molning zo'ri 45 millionga oldik bu jonivorni. 700 kilo ketibdi живой biz. Svet molni. Xudo xohlasa go'shtga kelaverasizlar buni. Kelaverasizlar, zo'rdan zo'ri shu bizlarda shu birligini. Maldan zo'ri bo'lsa ham olamiz. Cheklanmagan miqdorda. Xabarlashaverasizlar. Olamiz, oyog'idan olamiz. Go'shtga kelaverasizlar shuni. Elegantning yonida shu birdagiday dehqon bozor gurlan. Go'shti bir 440 kilo, 430 kilo keladi molni. Go'shining o'zi dim semiz mol jonivor. Baqqanga rahmat deb qo'yasizlar buni. Серьезно o'lib ketdi. 115 ming so'mgacha so'yib olamiz shunday sifatli mol bo'lsa, pulim narxi ustida. Cheklanmagan miqdorda. Go'shtini zo'r etib beramiz. Reja bu sifatli. Ertanga so'yiladi. Go'shtini zo'r etib beradi, kelaverasizlar xudo xohlasa.